Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Xayrli kech hammalaringga. Bu mebelniy materiallarimizdan yaxshi qilib yostiqni yangicha dizaynda вышивка larni bosib ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydik. Mana ko'ringlar. Judayam judayam chiroyli chiqdi. Bu sintefon solingani bu. Bu materiali orqa tarafi ham mebelniy materialni o'zidan bo'ladi. Xudo xohlasa, ishlarimiz yo'lga qo'ydik. Hech qayerda yo'q bunaqa sifatli mebelniy materialdan ishlab chiqarilgan yostiqlar. Keyin yana bitta narsa, mana jaynamozini ham ko'ringlar. Jaynamozi ham juda ham chiroyli chiqdi. Keyin buni hamma цвет laridan qilib beraveramiz. Заказ bo'lsa. Jaynamozni orqa taraflari qanaqa desalaring, mana. Quvma sintefonli. Bemalol murojaat qilinglar, zo'r qilib bitkazib beramiz ishlaringni.